Muhammad aka, men shunaqa o'ylardimki, hammaga yaxshi gapirsangiz, hammaga yaxshilik qilsangiz, hamma sizni yaxshi ko'radi, hech qachon dushmaningiz bo'lmaydi, shunaqa yaxshi bo'ladi hayot deb o'ylardimda. Borgan sayin bu fikrimdan qaytib boryapman. Shu hayotda do'st va dushman degan ibora bu avvaldan bo'lib kelgan narsa ekan va davom etaverar ekan. Sizni fikrlaringiz bu borada? Va O'zbekistonda eng ko'p ulfati bor odamlar. Lekin yani ulfatim ko'p juda. Nimaga deganda, xarakterim shunaqada, menga so'rab o'tirmayman, sen kimsan, to'g'ri kelgan joyda to'g'ri kelgan odam bilan o'tirib gaplashib ketaveraman. Lekin ular do'st emas, ular ulfat bo'ladi ular. Keyin man o'ylab qarasam, hozir o'zi eng katta, eng zo'r do'stim mana she'rim, kitoblar ekan. Bitta ikkita do'stlarim bor, doimiy quvvatlashib o'tiradi. Bilasizmi, odam, inson qanchalik maydaroq ishlar bilan shug'ullansangiz, mayda ish bilan, shuncha do'stingiz ko'p bo'ladi. Bilasizmi, qaysi sohada bo'lmang, sal yuqorilagan saringiz do'stingiz kamayaveradi, ulfat ko'payadi atrofingizda. Ular do'st bo'lmaydi sizga, lekin ajratolmaysiz ham. Oyoq tagida o'ralashadigan ko'payaveradida, ko'paygan sari haqiqiy do'stingiz qolib ketaveradi. Odamni do'sti bolaligida bo'ladi, haqiqiy do'st. Meni o'zimni fikrim bu, shaxsiy. Odamni do'sti o'sha yalangoyoq yurgan paytlarida bo'ladi. Keyin uni 30-40ga kirib, bir mavqeni egallagandan keyingina bari ulfatlari bo'ladi. Ular hamtovoqlari, ular, kechirasiz, hali ya'ni hamshishalari ular. Va hozir siz savol berganingizga o'zi yuragim orqamga tortib ketdida, o'zimchi, o'zim nima qilyapman odamlarga? Man faqat o'zi shu she'rim bilan mashg'ulman, kitobimni chiqaraman deyman, oilam bilan, lekin o'zim ham, o'zim nima qilyapman do'stlarimga, xabar olyapmanmi degan. Odam qancha oilasiga ko'p o'ralashsa, odam qancha o'zini ishiga ko'p o'ralashsa, do'stlar shuncha kamayaveradi, do'stiyu ulfati kamayaveradi. Odam qancha oilasidan uzoqlashsa, uydan uzoqlashsa, tashqarida ko'p, uni tanish bilish, ulfat, do'st, o'sha do'st do'st deydi hammasi o'zini, ko'payaveradi. Lekin odamni haqiqiy do'sti. Gadoni dushmani gado bo'ladi degan bir bor. Dushmanlar haqida ham ozgina. Qanaqa paytlarda pand berishadi ular, qanaqa ko'rinishlarda namoyon bo'lishadi, shunaqa. Bir mard dushmani bor odam ham baxtli odamda. Dushmaning bo'lsa, mard bo'lsada, kelsada senga shuni shuni noto'g'ri qilding, og'ayni deb, sen qon yig'latsada, ketsada, lekin o'zing ham tan bersang. Bizda yozuvchi shoirlarda dushman ham bir odamga o'xshagan bo'lmaydida, dushmaningiz ham, bilasizmi? Qayerdagi bir 13-qo'l bilan sizga zarar yetkazadi, bilmaysiz ham kim qilganini.